Нас Бог не оставит. Qabrda faqat azob emas, lekin unda rohat ham bor. Hatto ulamolar aytadi, qabrga kirgan zahoti berkitilib odamlar uzoqlashgandan keyin hisob kitoblari boshlanadi. Munkar va Nakir imtihoni boshlanadi. Robbing kim deb so'raydi. Ba'zi rivoyatlarda o'qigan namozimiz, tutgan ro'zalarimiz, masjidga yurgan qadamlarimiz, bergan sadaqotlarimiz atrofimizni o'rab oladi. Hisob kitob uchun kelayotgan farishtalarga namoz ro'baro keladi. Buni hisob qila olmaysan deydi. To'sadi. Azob farishtalariga, ya'ni ro'zamiz muqobil, sadaqamiz muqobil, miskindan xabar olganlarimiz muqobil bo'ladi, to'sadi. Lekin asl savol javoblar Robbing kim bilan boshlanadi.